150 ming rubllik televizor. Ey xudo, o'zimda uyimda yo'q hali bunaqasi. Kunimni boshidan boshlasam, ishga ketatsam, mana qora bir narsani cho'qilab yeyotibdi paketni ichidan. Ichimda o'yladim, hamma qorin g'amida deb. Bitta bizda emas ekan, bu muammo hayvonlarda ham shu bo'lgandan keyin biz xafa bo'lmasak ham bo'laveradi deb o'yladim. Inakda o'ylab qolaman, yeyish uchun yashayapmizmi, nima bola? Yeyish uchun ishlaymiz, ishlash uchun ham yeymiz, kuch bo'lsin deb. Как говорится, везде хорошо, где нас нету deydi-ku. Klientim esa pastelni belyonni almashtirib bering demadi-ku, lekin chiroyli qilib komod ustiga qo'yib ketgan ekan, toza pastelni belyonni. Mana komodini surgandim, voy ular, yuragim yorilib ketishga sal qoldi-ku. Televizor tushib ketganda o'zi ham 150 ming rubl turar ekan u ham. Juda ehtiyot bo'lib ishlash kerak, asobina birovni uyida ishlaganda. Voy chay для ванны ham bo'lar ekan, morskoy suvlar solingan. Hidini ko'rsalaring, voy shunaqa zo'r ekan. Yostiqlarni hammasini orqamdan otib tashladim, chunki divanni yaxshilab pulsoz qilishim kerak edi. Klientlarimda nimasini yaxshi ko'raman, uyda ovqat qilmaydi-da. Umuman bir kapli ham moy bo'lmaydi-da. Kuxnisida top-toza faqat changi bo'ladi. O'shaning uchun влажный уборка qilib ketaman. Batareyalarda oralariga ham chang kiradi, o'shaning uchun barmog'imni kirgizib, artib ketishga harakat qildim. Kimdadir paragenerator bo'lsa, polностью ishlarini yuvsa bo'ladi o'sha nasatkalar bilan. Ishlatgan sredствolarimni chiroyli qilib joyiga qo'yib qo'ydimda. Mana uyni qaranglar, qanaqa akkuratni. Erkak kishini uy deb o'ylamaydi hech kim, top-toza. Bu esa oynasidagi vid, вообще krasota bor-ku. Ilgan ko'rigimni joyiga qo'yib ketay dedim. Yoqqan bo'lsa like, podpiska bosib qo'yinglar, xursand bo'laman.